Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar, mana xudoga shukur yangi instrumentimiz keldi, Espadis X Pro. Albatta instrumentimizni dastavka qilib bergani uchun Samsung Online do'koniga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Sizlar bilan hozir unpacking qilamiz, ochib ko'rsatib beramiz hozir qilib hammasini. Birinchi stokadan boshlaymiz. Roland PDS-20 stokasi. Korobkasini ichidan instruksiyasi ham chiqarkan. Stokamizni yuqori qismi Espadis X Pro ga qotiriladi. Korobkaning ichida qirilmasligi uchun, shikastlanmasligi uchun, daje mash qotiradigan joylariga uchun zashta qilingan ekan. Rajman bu tepa qismidagi qotiradigan joyga ham Roland yozuvi tushirilgan. PDS-20 Made in Malaysia. Endi ikkinchi korobkamiz Roland KT10 triggerimiz, ya'ni pedalimiz, buni ham ochib ko'rsatamiz. Korobkaning ichidan trigger ulash uchun bitta shnuri va uni ham instruksiyasining ichida bitta kaliti ham chiqargan. Mana Roland KT10 pedalimiz mash ko'rinishda bo'ladi. Korobkadan chiqadigan kalitni nima uchun ishlatsa bo'ladi, uni ham aytib o'tib ketaman. Bochka uradigan joyda ikkita temirchasi bo'ladi va o'sha temirchani oldida, oldi qismida kalit kiradigan joy bo'ladi. Kalitni o'sha joyga tiqib, bu temirchalarni regulyatorga qilsak bo'ladi. Ya'ni bitta temirchani olib turib, bo'sh turgan kategoriyaga solsak, bochkani og'ir yengilligi o'zgaradi. Endi asosiy korobkamiz, to'risi o'zim ham ochishga juda ham shoshib o'tdim. Asosiy korobkamizni ochib ko'rsatamiz. Korobkani ichida korobka, chunki dastavka qilayotganda shunaqa dastavka qilinar ekan, yaxshi rozlashtirish uchun. Roland Espadis X Pro. Yana instruksiyasi bilan diski ham bo'lish kerak edi. Hozir diskidan olib ko'ramiz. Mush tagida bo'lsa kerak. Da, aytganimdek, korobkaning tagida instruksiyasi va QR kodli karta bor ekan. Espadis X o'zida korobkasining ichidan instruksiyasi bilan birga diski ham chiqardi. Menimcha bu safar disk o'rniga QR kodli karta qo'yishgan. O'sha disk ichidagi informatsiyalarni mana bu QR kodda skaner qilib olsa bo'ladi. Nihoyat Espadis X Pro'ni ochib oldik. Hozir qo'ldan kelgancha unboxing qilib beramiz. Instrumentimizni tokga uladik. Endi yoqib olamiz. Yoqadigan joyi oldingi Espadis X da yoqadigan joyi oldi qismida bo'lardi. Bu Espadida orqa qismida qo'yishibdi.
o'sha yerdan yo'q olamiz. Birinchi zvuki den zvuk ekan, 120 tempda. Hozir birma-bir chalib tekshirib ko'ramiz. Sarv rang bilan belgilanganlari bu, ko'k rang bilan belgilanganlari sample ekan. Zor. Endi ikkinchi zvukni ko'ramiz. Uchinchi zvukni ham eshitib ko'ramiz. House sunki ko'ramiz. Endi akustik zvukni chalib ko'ramiz. Elektro funk bor ekan. Akustik zvukni chalib ko'ramiz. Drum standart. SPDCX Pro'ni SPDCX'dan farqi bitta narsani sezib qoldim hozir. SPDCX'da bitta pedga, bitta zub, bitta sample yozsangiz bo'lardi. Yozgan sampleingiz qanaqa kuchli yoki sekin yoki baland o'zingizga qarab o'zgarardi. SPDCX Pro'da bitta pedga ikkita sample ustanovit qilsangiz bo'lar ekan. I o'sha ikkita sampleni qanaqa dinamikada chalishingizga qarab sozlab olsangiz bo'lar ekan. Masalan, tonni sekin qilsangiz boshqa zvuk. I kuchliroq ursangiz boshqa zvuk.
imaji aytkursinni zuplab o'tkazadigan bo'lsangiz, masalan Kongi Bongi tablalarni zuplari bor ekan, u zuplarga qo'yadigan bo'lsak ham, masalan tabla chaladigan bo'lsam yoki kongi chaladigan bo'lsam, sekin ursam kongini zuqi, kuchliroq ursam bongini zuqi. Masalan tablani zuqini olaylik. Kajonni ham zuqlari bor ekan. Beshinchi zukuta Timbales Kongi degan zukuta yana ko'rib qoldim. Masalan bungini zuqi mana bitta pedda ikki xil zuq, sekinroq ursangiz boshqa, qattiq ursangiz boshqa zuq. Shu funksiyasi bor ekan. SVD6 Pro'na iloji boricha qo'ldan kelgancha avzor qilib berdik. To'g'risi mana o'zim ham hali birinchi ochishim, mana o'zim ham hali 100% tushunmayman. Hamma funksiyalarini o'rganib chiqib ham yana bitta avzor qilib berishga harakat qilaman. Qolgan funksiyalarini endi bemalol o'tirib, zuqlarini eshitib o'rgansangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.